Hammaga assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Sizlar bilan har doimgidek Boss Vlogs kanali do'stlar. Bugungi roligimiz Telegramga o'zbek aktiv obunachi yoki nakut qurish haqida bo'ladi. Ya'ni mashhur ilova haqida shuncha paytgacha nakutga videolar chiqarib, biron marta ushbu ilova haqida men video olmagan ekanman. Eng qizig'i bu juda ham mashhur ilova hisoblanadi. Juda ko'p obunachilarimiz Telegramdan murojaat qilib, ushbu ilova haqida chiqarishni so'radi va bu ilova haqida bugun mana video qilishga qaror qildim. Siz ushbu videoni ko'ryapsizmi? Demak, video boshlashda videomizga maksimal like bosing va kanalimizga yangi bo'lsangiz, albatta obunani bosib qo'yishni unutmanglar. Chunki sizlarga qidirayotgan barcha turdagi foydali va content maker videolar bizdek kanalda topishingiz mumkin. Demak, tayyor bo'lsangiz do'stlar, unda ko'p kuttirmasdan videomizni boshlaymiz. Mana shu ilova kerak bo'ladi. Members, Telegram Members. Ya'ni bu ilova juda ham mashhur. Men даже faoliyatini boshlashdan oldin ham bu ilovani ishlatib yurardim. Telegram kanallar ko'tarib, guruhlar ko'tarib, mana shunaqa programmalar qiziqib yurardim va number 1 deb bemalol bu program haqida aytsalar bo'ladi. Shu paytgacha nakutga video chiqarib, bu ilova haqida men video chiqarmayapman, lekin videoni oxirigacha ko'ringlar. Обязательно bu video aynan siz uchun va eng super chotki nakutga ilova desa ham bo'ladi. Undan tashqari bu yerda aktiv obunachi qo'shsa bo'lar ekan. Bugun bu yerdan ro'yxatga o'tib, hozir sizlarga birgalikda obunachi qo'shib ko'rsatib o'tib juda ham mashhur programma. Xo'p, bu yerda ilovani yuklab olasizlar. Ilova mana Play Marketda ko'rsatib o'tib ketyapman. App Store'da ham bor, barcha iOS, Android tizimlari uchun mavjud. Xo'p, ilovaga kirib olamiz. Ilovaga kirganimizdan so'ng esa bizdan mana bu yerdan ro'yxatga o'tish uchun Telegram akkaunt, Google email. Bu yerda hech qanaqa Google emailni ro'yxatga o'tmaysiz. Agar sizga obunachi kerakmi, siz обязательно Google email faqat raqamlar, ya'ni obunachi sotib olish uchun qo'shiladigan, bu o'tsangiz, ro'yxatga o'tsangiz, obunachi sotib olish uchun. Siz bu yerdan Telegram ro'yxatga o'tsangiz, siz obunachi sotib olish emas, siz tekinga qo'shishingiz mumkin nakutga yoki aktiv obunachi. Endi aktiv obunachi hozir birgalikda ko'ramiz. Obunachimiz rosa maqtayapti, screenshotlar tashlab, aka aktiv obunachi qo'shsa bo'lar ekan, xohlagan davlatingizdan deyapti. Ko'ramiz. Xo'p, bu yerdan ro'yxatga o'tishimiz uchun bizga обязательно Telegram akkaunt kerak bo'ladi. Bu yerga aytganimizdek, Telegram akkaunt kiritmaysiz. Bu yerga Telegram akkaunt kiritmaysiz deb, asosiy Telegram akkaunt kiritmaysiz ishlab turgan. Ya'ni fake, ya'ni qo'shimcha akkauntingiz bo'lsa, o'shani kiritishni maslahat beraman. Agar sizda qo'shimcha akkaunt bo'lmasa, sizlarga yordam beraman. Ya'ni yordam tariqasida siz arzonga davlat raqami sotib olishingiz mumkin. Qanday? Siz YouTube kanalimizga o'tsangiz, YouTube kanalimiz biosida kirsangiz, mana bu yerda nakutga xizmatimiz deb botun silkasi qoldirganmiz. Undan tashqari esa video opsiyasida ushbu silka havolasini qoldirib o'tib ketaman. Botimizga kirasiz. Botimizga kirganingizdan so'ng esa bu yerdan nomer olish bo'limini boshlasangiz, nomerlar chiqib keladi. Qo'shni davlatlarimizni tortib, barcha davlatlar ro'yxati bor, davlatlar mavjud. Undan tashqari bu yerda pastda arzon davlat ro'yxatini bossangiz, siz 8256 so'mdan boshlab davlat raqami sotib olsangiz bo'ladi. Aynan shu programma uchun yoki boshqada kerakli xizmatlaringiz uchun bemalol sotib olsangiz bo'ladi. Undan tashqari qo'llanmalar bo'limi orqali nomer olish bo'limini bossangiz, siz obязательно sizga mana shunaqa video tashlab beradi. Shu video orqali ko'rib bemalol nomer olsangiz bo'ladi. Undan tashqari esa buyurtmalar berish orqali Telegram, Instagram, TikTok, YouTube, WhatsApp va Facebook xizmatlarimiz ham bor. Xo'p, mayli, ko'p reklama bo'lib qolmasin. Bizda asosiy vazifamiz bu yerdan nakut ko'rishimiz kerak yoki aktiv obunachi. Xo'p, bu yerdan biz akkaunt qo'shib olamiz. Xo'p, menda USO nomer bor, birdan boshlanadigan. USO nomer orqali hozir bu yerda men nakutga USO nomer orqali men ro'yxatga o'taman ilovaga. Mana USO nomer. Hozir men video pauza qilib nomerimni kiritib olaman. Va mana do'stlar, nomerimni kiritdim. Endi bu yerdan continue bosib, ro'yxatchadan o'tib olamiz. Xo'p, nomerimizga kod boradi. Mana nomerimizga kodi keldi. Ushbu nomerda 190 16. 190 16. Xo'p, yuborish bosamiz. Xo'p, ikki box parol so'rayapti. Uni ham kiritamiz. Xo'p, account security startni bosamiz. Mana birinchi kirganimiz uchun bizga uje 15 ta mem coin berdi. Tugmasini bosish orqali siz nakutkalar urishingiz mumkin, nakutka debman, kanallarga qo'shilishingiz mumkin va siz har bir qo'shilgan kanalingiz uchun mana bu yerda pronoiz bor ekan, promotize bronze, ya'ni uruvingiz oshar ekan. Undan tashqari tepadagi eng asosiysi mem coin. Ushbu mem coinni biz обязательно eng asosiy bo'limiz mana shu mem coin bo'ladi. Mana shu mem coinni yig'ib biz nakutkani uramiz. Xo'p, yana bosamiz, joinni bosamiz. 29 ta bo'ldi. Mana shunday bosib biz o'sha nakutkani urish uchun yoki nakutga o'zbek aktiv odamni qo'shish uchun обязательно mana shu mem coin yig'ishimiz kerak. Xo'p, endi bu yerda keyin yig'ib, men video pauza qilib yig'ib, keyin to'liq yig'ilgandan keyin ko'rsatib o'tib ketaman, urib ko'rsatib o'tib ketaman. Undan tashqari esa sizga tushuntirib o'tay. Xo'p, join orqali mana shu yerdan tanga ishlaysizlar. Bu orqali bu yerda sotib olishingiz, ishlaysizlar, ancha hech kim qiziqmasa ham kerak. Transfer orqali siz
do'stingizga borishingiz mumkin ekan. Bu ham sizga qiziq bo'lmasa kerak. Gift kodi bossak, bu yerda gift kodi kiritish kerak ekan, lekin Telegram kanalida ham qoldirib o'tib, Telegram kanaliga gift tashlagan ancha o'tib ketgan ekan, qiziqmay qo'yaverasizlar. Xo'p, mana shu bo'limlar va event bo'lim bor ekan. Bu bo'lim orqali siz kim ko'p, eng ko'p tanga ishlatgandan ko'rsanglar ham bo'lar ekan. Xo'p, members coincha deb yozib qo'yibdi. Menimcha o'zbekmi, men bilmadim. 47,001 uni yig'ibdi, ochko yig'ibdi. Bu juda ham katta. Bu oddiy tanga emas, bu boshqa narsa. Mana bu yerda ko'rsatsa bo'lar ekan. Xo'p, endi keyingisi order bo'limi. Siz zakaz bersangiz, zakaz berganlaringizni mana bu yerda kuzatib tursangiz bo'ladi. Buni keyin ko'rsatamiz va bu yerda profil. Bu yerga qiziq emas. Va eng asosiysi home bo'lim ekan. Member o'sha coin ekan. Siz bu yerdan obunachi, prosmotr va reaksiya olishingiz mumkin. Obunachini shunchaki ustiga bosasiz. Atiga 60 ta tanga bilan boshlanar ekan, 60 ta qilib 10 ta obunachi ursangiz bo'lar ekan. Va undan tashqari 50 taga 300 ta tanga, 200 taga 1200 ta tanga yig'ar ekansiz. Xo'p, 3000 ta tangaga 500 ta bu yoqqa ketaveradi, tepagacha ketaveradi mana. Bu yerda o'zi yozib ham ko'rsatib qo'ygan ekan, 50 ta obunachi Indiya, 100 ta obunachi qo'ysangiz O'zbekiston obunachi qo'shilar ekan. Bu yerda shunchaki kontinentni bossangiz, atiga Indiya, Nigeriya, O'zbekiston. Ko'ryapsizmi, o'zi nima degani bu? Bu programma misol uchun World. Bu O'zbekiston programmasi emas, katta ehtimol bilan boshqa davlat programmasi va Indiya, Nigeriya, O'zbekiston. O'zbekiston nakurkiga qanchalik uch. Ko'ryapsizlarmi? Shuning uchun shunda eng kuchli davlat qo'yib qo'yibdi. Hop, O'zbekistonni bosamiz. Mana 100 ta obunachi bilan 500 ta obunachi bo'limi O'zbekiston obunachi ekan. Lekin biz bu coinga qo'ygancha vaqt ketadi. Shuning uchun bizga farq yo'q. Любой obunachi qo'shib beraveramiz. Mana bu yerda ko'rsatib o'tilgan 10 ta nechta davlat bo'lsa ham qo'shib ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bu yerda men tangani yig'ishim kerak. Tangani to'liq yiqqanimdan keyin men sizlarga to'liq video chiqaraman holi. O'shandan keyin videoni davom etamiz. Xo'p, men ungacha hozir bizga eng qulay nechta ekan hozir ko'ramiz. Home'ni bosib, o'sha mem coinsni bosamiz. Xo'p, direkt 60 ta yig'ib 10 ta obunachi ko'rsatib o'tib ketaman, qo'shib ko'rsatib o'tib ketaman. Bo'lsa men video pauza qilamiz va tanga yig'ish bilan davom etamiz. Va oradan juda ko'p vaqt o'tgani yo'q. Men 60 ta tangani yig'ib bo'ldim. Endi biz bu yerdan nakurtkamizni uramiz, home bo'limiga qaytamiz va bu yerda ustiga coinga kirib, members'ga bosamiz. To'xtaydi, yana xizmatlar ham bor ekan. Qancha ekan? Yani nechta to'g'ri kerak ekan. Tak, prosmotr xizmati 100 ta prosmotr, 100 ta members coin ekan, qimmat ekan lekin. Xo'p, bu yerdan biz endi home bo'limiga kirib, boyagi members'ga o'tib, biz 60 taga zakaz beramiz. 60 taning ustiga bosib, bu yerdan so'rayapti copy link, your link. Bu yerda iloji boricha aytayapti, mana shu kanalingizning linkini oling, mana shu holatda deyapti. Nusxa olish, kanal yoki guruh. Xo'p, bosamiz, aktiv obuna va next bosamiz. Xo'p, ushbu rangga tasdiqlaysizmi? Ushbu havola sizniki ekanligi, rostmi ekanligi yoki tasdiqlaysizmi? Shunaqa deyapti. Xullas, yes next bosamiz va payda bosamiz. Xo'p, sexy full payment deyapti. Check order bo'limi shunchaki bossangiz, mana buyurtma bo'limiga o'tasiz. Mana endi ko'rib tursiz, tekshirilmoqda deyapti. Mana boyagi orders bo'limi orqali bu yerda ko'rishingiz mumkin. Nechta odam qo'shilyapti mana shu yerdan. Bemalol kuzatib borishingiz mumkin. Xo'p, biz endi bu yerdan shunchaki tekshirib ko'ramiz. Mana 2 ta obunachimiz, 3 ta bo'ldi uje. Uje obunachi qo'shilish boshlabdi. Miss Beast obunachimiz qo'shildi. Lekin bu obunachimiz ham aktiv holatda. Va Nature Lover bu ham qo'shilish boshladi. Mana uje obunachilar ham kela boshladi. Hozir men kanalda, Telegramda bitta zadachani solay, chunki bug bo'lib qoldi, obunachi qotib qoldi. Mana do'stlar, uje obunachimiz 7 ta bo'ldi. Menimcha mana bu o'zbek, mana reklama joylashtirish xizmati. O'zbeklar ham juda ko'p foydalanyapti. Undan tashqari men qani ko'rishingiz ham mumkin. Qo'shilayotgan kanallarimiz ham o'zbek kanallari hisoblanadi. Mana ko'p o'zbek kanal guruh hisoblanar ekan. Mana masalan taksi Xorazm bor ekan. Univers shop Xitoy ham bor ekan. Mana kimlardan shundan zakaz beryapti. Yana nimalar bor ekan? Bor, xullas topiladi bu yerda o'zbeklar ham yetarlicha ekan. Bu yerda asosiy bo'lgan ko'rsatgandek to'g'ri ekan. Hindiston, O'zbekiston bo'lyapti, kurtka. Aktiv obunachilar. Shu mana shunday holatda siz nakurtga urasiz. Mana ko'rishingiz mumkin, boyagi orders orqali siz ko'rishingiz mumkin. Mana o'sha nechta qo'shilgan, 5 ta obuna o'sha qo'shilgan deb ko'rsatib turibdi. Xo'p, mana shunday holatda siz tangani yig'ib olasiz, kanallarga qo'shilasiz, tepada tanga ko'payib boradi. Yiqqan tangangiz esa home bo'limiga o'tasiz, members bo'limini bosasiz va bu yerdan tangangiz yetguncha bosib nakurt ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi video shunday iborat-edi. Video yoqqan bo'lsa videomizga maksimal like bosing va kanalimizga yangi bo'lsangiz albatta obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar.
Kamchilik bo'lgan bo'lsa uzr so'rayman, chunki bu programma haqida men to'liq o'rganib, keyin video qilganim yo'q, tushunishim qiyin bo'ldi. Lekin ozgina tutilish bo'lgan bo'lsa, sizlarga manimcha bilinmadi deb umiddaman. Sizlar bilan yaqin daqiqalar ichida Boss Vlogs kanal bo'ldi va keyingi videolargacha ko'rishguncha xayr deb qolaman do'stlar.